5 tashabbus olimpiadasi yoshlarning iqtidorini kashf etib kelayotgan loyihalardan biri. Joriy yilda bu loyiha 27 ta tanlov hamda musobaqani o'z ichiga oldi. Ayni kunlarda loyiha doirasidagi voleybol bo'yicha Ichki ishlar vaziri kubogi respublika bosqichiga Namangan viloyati mezbonlik qilmoqda. Dastlabki kun tafsilotlari muxbirimiz lavhasidan o'rin olgan. Viloyatdagi yirik sport majmuasi Pahlavonda Qoraqalpog'iston Respublikasi barcha viloyatlar hamda Toshkent shahrining jamoalari jam bo'lganlar. Musobaqa ayollar o'rtasida 2 yosh toifasida o'tkazilmoqda. Ayni paytda jarayonlar boshlandi. Dastlab musobaqaning tantanali ochilish marosimi o'tkazildi. Davlat madhiyasi yangragandan so'ng o'yin boshlandi. Birinchi bo'lib Andijon va Surxondaryo jamoalari maydonda kuch sinashdilar. Bu yergacha kelishga qancha qiyinchiliklardan o'tdik. Mana bugun biz Andijon viloyati bilan hozirgina o'ynadik. 2-0 hisobida yutdik. Mavjud 28 ta jamoalar 16-21 hamda 22-30 yosh toifalarida bellashadilar. Jarayonlar shiddat bilan davom etmoqda. Biz 5 tashabbus musobaqasi doirasida Xorazm viloyatidan Namangan viloyatiga keldik. Hozirgi musobaqalar juda ko'tarinki ruh bilan o'tmoqda. Bundan keyin biz Qashqadaryo viloyati bilan kuch sinashamiz. Unda albatta birinchilikni qo'lga kiritish niyatimiz bor. Yakuniy bosqichda g'oliblikni qo'lga kiritgan jamoa mahallasiga universal sport maydonchasi, 2-o'ringa street workout hamda 3-o'ringa workout sport maydonchalari qurib beriladi. Shu tufayli birinchilik uchun barcha jamoalar astoydil kurashmoqdalar.